Uz Digital 24/7 без выходных. Assalomu alaykum. Aksiyani bombasini qilganmiz. Kimki ID kartani olsa, 2 oy абонентский tekin плюс vaucher beriladi. 2 kishilik телебашня ga chiqib, mazza qilib aylanib, restoranda o'tirib ketsanglar ham bo'ladi, xudo xohlasa. И плюс тюнер olsanglar ham xuddi shunaqa vaucher beriladi, 2 oy абонентский плата siz. Xudo xohlasa, mana bunaqa X98 через Wi-Fi 2000 ta kanal без абонентский плата miz ham bor и плюс mana shunaqa прибор larimiz ham bor televizorli. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, в наличии bor. Telefon qilaverasizlar 94 666 81 88. Mana shu oltitasini заказ qilib olishdi. Oltita voucher. Так, oltita voucher, 12 kishi bilan телебашня ga bemalol chiqa olishadi. Xudo xohlasa, плюс 2 oylik абонентский плата siz bu. Ulgurib qolinglar. 1 maydan 30 maygacha aksiyamizni bomba, hammaga jo'natib qo'yinglar, tarqatib yuboringlar. Лайк, коммент, bomba qo'yinglar, jigarlar. Sog' bo'lasizlar. Спасибо за внимание. Uz Digital 24/7. Sog' bo'lasizlar. Спасибо за внимание.